Bugun 35 kilometr yuguramiz. Мало кольцевой tarafga qarab ketyapmiz. 10 kishidan iborat gruppa. Qancha odam oxirigacha borishini bilmaymiz. Men hali o'zim ham bilmayman, 35 yugura olamanmi yoki yo'qmi. 35 muammosiz. 35 смело, xudo xohlasa. 35 uramiz. 35 aniq, 35. Aldagi. 10 kilometr. 10 15 o'tdi, 15. 15. 35. Easy. Alg'a! Birinchi kilometr. 5-kilometr o'tyapti. Hozir mana 9 kilometr o'tdik. Nechta? 6 kishi. 6 kishi qoldik. Uka, молодец lekin. Chilonzor metrosigacha ham keldi. 12 kilometr yugurdi. Birinchi yugurishmi? Молодец. Uyga yaxshi yetib ol. Uydagilarga salom ayt. 15 yoshli bolakay birinchi yugurishida 12 kilometr bosib o'tdi. 23 kilometr biza 4 kishi qoldik. Mana bolalar bilan hozir 24 bosdik. Elita. Давай. Voy! Kuch ko'p. Kutilmaganda 5-yeriga. Tibbiy yordam. Voy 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 voy. 25 kilometrdan keyin. Voy voy. Mazza. 26-kilometr o'tyapmiz. Mana Malika bozoriga keldik. Havo sovuq. Qazichilar mahallasidamiz. Kech payt, soat 12, biza 30 kilometr bosib o'tdik. Hozir finish qilishimizga 500 metr qoldi. Bolalar, kayfiyat qanaqa? Allo, jangovar. Boshlagan joyimizga mana keldik уже. Va! Va, tabriklayman. Jigar. Tabriklayman. Tabriklayman, jigar. Tabriklayman. Zo'r, чётко. Bosib o'tdik.